Assalomu alaykum, akalar. Готов variantda, full komplektatsiyada, tay baland bo'lsin deganlar uchun обзор imizda Toyota RAV4, yili 2025, объем 2, benzin, пробег 0 пробег. Стартовый bahosi 27 500 dirhamdan boshlangan, dollarga 7,5 ming dollar bo'ladi. И сразу ориентировочный цена sini ham aytib ketamiz. 15 500 dollar yutsa bo'ladi atrofida. Mashinamiz full komplektatsiyada, 0 пробег, salonlar чистый. Mashinamiz передний kameralari bilan, balonlari, diskalari ham заводской. Повторитель поворот, слепой зона, 360 kameralari bilan, panorama, бесключевой доступ. Mashalloh, havas qilganlar. Обшивка lari необычный, мультируль, голосовое управление, подогрев сиденья, руль, цифровой табло, электронный монитор. Кожа lari ham. Абсолютно qilinadigan ishi yo'q. Mashinamiz, akalar, xitoyskiy сборка. Full ishlab qo'ygan. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Kimga qiziq bo'lsa, срочный aloqaga chiqib yuboringlar, akalar. Bugun auksionda o'ynaladi.